Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Ushbu videomiz orqali Yaponiyadagi so'nggi yangiliklar haqida batafsil bilib olasiz. Yaponiya zilziladan jabr ko'rgan Turkiyaga yordamni oshiradi. Yaponiya bosh vaziri Fumio Kishida va Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on juma kuni telefon orqali gaplashdi. Bu suhbatda Yaponiya Turkiyaning jabr ko'rgan hududlarida qanday sohalarda yordam berish bo'yicha o'zaro fikr almashishdi. Avvalroq Yaponiya Turkiyaga insonparvarlik yordami va qutqaruvchilar guruhini yuborgan edi. İki davlat rasmiylarining to'plagan ma'lumotlariga ko'ra, Turkiya va Suriyada bo'lgan zilziladan 40 mingdan oshiq qurbonlar mavjud. Toyota Rabasense kompaniyasi bilan hamkorlikni boshladi. Bu degani Toyota mashinalari endi sun'iy ong bilan ta'minlanishi mumkin. Bu esa mashina sanoatida inqilob hisoblanadi. Ma'lumot uchun, Toyota kompaniyasining asoschisining o'g'li Shuichiro Toyoda o'tgan hafta 97 yoshida vafot etdi. U kompaniyaning faxriy raisi hisoblanar edi. Ushbu videomiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa, like bosing. Yaponiyada ta'lim olish bo'yicha batafsil ma'lumot olish uchun esa kommentlarda plus belgisini qoldiring.